Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Juma yomi muborak bo'lsin. Juma kuni aksiya o'tkazamiz, chegirma narxlarda, shahar ichida chegirma narxlarda yuklarni tashib beramiz. Faqat har juma. Uzoq rayon, tumanlarga pulni kelishilgan holda hamyonbop narxlarda olib boramiz. Labomiz tentli, Samarqand shahar va tumanlar bo'ylab yuk tashish xizmatlarimiz bor. Territoriya Sartikov. Лайк, комментарий, подписка, поделиться qilib qo'yish esdan chiqmasin. Ish vaqtimiz 24:07. Labomiz tentli. Labomiz tentli. Ichlari постоянно toza turadi. Kimga shunaqa labo xizmatlari kerak bo'lsa, mana buni skrinshot qilib olsangiz ham bo'ladi. Mana bu Instagram, mana bu Telegram. Bemalol shunga aloqaga chiqishingiz mumkin. Hammalaringizga, ishlaringizga omad, sog'lik, salomatlik. Like, kommentariy, podpiska, поделиться esdan chiqmasin. Aktiv bo'lamiz, qadrdon do'stlar. Salomat bo'lasizlar.